siz ishoning, burdan oningiz menga aslo, aslo kerak emas. Siz yurgan yo'l butunlay boshqa, sizning yo'l bizning yo'limiz. Dunyoingizga hech ham sig'maymam. Laychalikni qilmayman xalas. Do'stni sotish nedir bilmayman. Bachchani mijozingiz. Siz ishoning, sizning obro'yingiz o'zingizdan ortmasin doim. Beminnat non menga azizroq. Xalq qo'lingizdan o'tarim yorim. Mayda chuyda yutuqlarimdan cho'chimangiz yashang bemalol. Siz suqlagan qoldi suyoq non, menga o'tkan qora non halol. Menga kerak musaffo osmon, sizga esa tillarang qafas. Ijod qilish menga bir armon, bag'rim to'liq nafas olsam bas. Siz kasb qilgan mag'lubiyatingiz sizday faxr qilib yurmasman. Sarqitlardan qilaman hazlar, taqdirsa ham do'stim sotmasin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Xolboy Muhriddin. Agarda sizlarga shu video rolik ma'qul kelgan bo'lsa sizlardan like, agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna, hamda fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr.